Jigarlarimiz, hoji akalarim, mana dadamni mashinadan bugun idiq xunuk shu keldim, o'rtog'im yoniga yana batareya olib keldim. Jigarim, ketib bir ko'ramiz. A, hoji aka. Hoji aka. Ha, jigar. Bugun hoji aka, jigar. Charchamayapsizmi? Zo'rmi? Nice guy. Чётки mi? Musa, batareya meni. Jigarlarim, mana batareyaga berdim, unga so'rayapti batareya. Inshaalloh, xudo xohlasa. Necha kun tayyor bo'ladi? 3 kun, 4 kun, 5 kun, necha kun? 5 kun. 5 kun tayyor bo'ladimi? Nice guy. Tayyor bo'lmasangiz, chopaman. Ketdi. Jigarlar, mana mashina, mana hozir surtamiz yoniga sekin. Mana bu eski motordan, eski. Yangi motor qo'yib bo'ldi, mana yangisi. Endi inshaalloh, xudo xohlasa, dadamdan mana suvenirim shu holida manda, to'g'risi, jigarim. Shu niyatimdan hamma mashina qilib, har bir qadamimdan dadamdan ko'raman shu mashinadan, to'g'risi. Endi shu niyatim bor. Mana quduqlari ham bor, jigarlarimiz, borish uchun ham mashina kerak. Endi bu ham kiyib bo'lsangiz, xizmat ham yursa bo'ladi. Uyimda ota onalar, onalarimiz, opalarimiz kim kasal bo'lsa ham 100% mashina olib borish kerak. Shu uchun dadamdan mashina, inshaalloh, xudo xohlasa, shu niyatim bor. Chiroyli qilib, sizlarni ham Parijga berib turinglar. Bilaman, O'zbekiston yaxshi akalar bor. Hamma мужик lari ham bor, bemalol. От души. Mana salon bu ham bor, salon bu ham qilish kerak ham. Mana bu yerda salon bu. Inshaalloh, xudo xohlasa ham sekin-sekin qildiramiz. Mana shu salonda, inshaalloh, xudo xohlasa, sekin-sekin qildiramiz. Mana ruli mana. Endi aziz nimalar ish bor. 7.